Assalomu alaykum avtoledi obunachilari. Siz bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan xursandman. Va'da berganimizdek, bugun Namangan shahridagi Hyundai avtosalonida avtokredit, avtolizing va umumiy to'lovlar bo'yicha gaplashamiz. Qani ketdik. Bir ayolning orzusi mana shunday chiroyli qizil tusan egasi bo'lishni xohlaydi. Hurmatli erkaklar, yangi yilga ajoyib sovg'a deb o'ylayman. Shoshiling. Avtoledi muxlislar, kommentariyalarda juda ham ko'p e'tirozlarga biz duchor bo'lyapmiz. Avtomobil qimmat, qanday olamiz? Unaqa, bunaqa. Mana sizga qulay olish yo'llari. Bu haqda bugun biz asosiy video syomka olishga qaror qildik. Demak, avtokredit, avtolizing hamkorlarimiz yuzasidan yillik foizlari har bittasi bo'yicha alohida-alohida tushuncha berib o'tamiz. Demak, videoni o'tkazib olishga shoshilmang. Xotirjam joyingizga joylashib ko'rishni tavsiya qilaman. Hurmatli obunachilarim, bizda super yangilik. Demak, hamkorimiz Kapital Bank tomonidan inomarkalarimiz uchun, ya'ni Hyundai avtomobillari uchun avtokredit ajratilishni boshladi. Demak, oldindan 30% dan boshlab to'lovni amalga oshiramiz va 36 oyga qadarli xarid qilamiz. Yillik foizimiz 23 ni tashkil qiladi. Eng asosiysi, ish kunida, 3 kun ish kunida avtomobil kalitlari qo'lingizda bo'ladi. Rasmiylashtirish juda ham tez. Agar siz 100% to'lovni amalga oshirib avtomobil xarid qilmoqchimisiz, shunchaki fuqarolik pasportlarimizni menejerlarimizga topshiramiz va 2 soatda avtomobil kalitlari qo'lingizda bo'ladi. Zo'r, ketdik. Orzuyingizdagi avtomobil, mayli chalg'imaymiz. Mavzuga qaytamiz. Demak, bizda leasing hamkorlarimiz Fincom, Microleasing, UzAuto Leasing. Demak, bizda 20% dan boshlab to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Yillik foizimiz 20% ni tashkil qiladi. Eng asosiysi sizga yo'lni qiroli deydimi, nomerlarni qiroli bo'lmish 01 partiyada davlat nomerlarini taqdim qilamiz. Demak, biz avtomobilni xarid qilish uchun qanday hujjat topshirishimiz mumkin? Oddiygina fuqarolik pasporti xolos. Qadirdonim, 20%ni to'lov qiling va 36 oyga xarid qiling. Eng asosiy yo'li, agar siz 50%ni xarid qilsangiz, bu super bo'ladi. Sababi tez rasmiylashtirish hujjatlari ham tez amalga oshadi va oylik to'lovlaringiz ham sal cho'ntagingizga bopiroq bo'ladi. Demak, bizga oylik to'lovlarimizni to'lash qulayroq bo'ladi. Rasmiylashtirish ishlarimiz agar hamkorimiz Fincom tomonidan yoki Microleasing tomonidan xarid qilsangiz, rasmiylashtirish ishlari Namangan viloyatida, Farg'ona viloyatidan bo'lsangiz, Farg'ona viloyatida, Toshkent shahri, Voxada bo'lsangiz, Voxa viloyatlarida biz amalga oshiramiz. Yana avtomobilni o'z qo'llarimiz bilan yetkazib berish xizmatlarini ham bajaramiz. Agar siz Toshkent shahrida rasmiylashtirish ishlarini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, albatta hamkorimiz UzAuto Leasing tomonidan xarid qilishingiz mumkin. Yillik foizlarimiz bir xil 20%ni tashkil etadi. Iltimos qilardim, avtoledi anaqa obunachilari, e'tirozlarni bas qilaylik. Biz imkoniyatlar shahrida, imkoniyatlar davrida yashayapmiz. Cho'ntagimizda pulimiz bormi? Hech qanday e'tirozsiz avtomobil xarid qilaylik. Bunday qulayliklardan foydalanishimiz kerak. Voy Rossiyada unaqa, voy bu shaharda bunaqa, narxlar unaqa. Biz O'zbekistondamiz. Demak, O'zbekistonning qonunlari bilan yashaymiz. Eng asosiysi, tinch yurtda yashayapmiz. Yangi yilni yangi avtomobillar bilan kutib olishingizga biz tilakdoshmiz. Agar siz YouTube'dan Avtoledi kanalini ko'rib avtomobilingizni xarid qilyapman desangiz, sizga kichikkina sovg'alarni taqdim etamiz. Sizni ko'rishguncha kutib qolamiz. Omon bo'ling. Albatta biz bilan bog'laning.